O'rtoqlar, Lacetti 2013-yil, yangi Lacetti, 17 ming yurgan mana. 13-yil, texpasport ham ko'rinayotgan bo'lsa kerak. 13-yil yangi mashina. Hamma yo'g'ini aylanib ko'rib chiqdim, bitta g'ubori yo'q. To'rtta yumshoq Nexon balon qo'yilgan. 17 ming yurgan mana, пробег i ham ko'rsatyaptilar mana. Erinmay ko'ring mana. 17 199 kilometr yuribdi. 17 199 km mana magnitofonlarni ko'rasiz. 13-yil yangi родной holat turibdi. Qilingan bas. Haqiqatda подъёмник da ko'tarib qo'yilgan, ko'tarilib turgan narsa подъёмник da turgan, umuman qimillamagan, propan qo'yib qo'ygan. Mana. Buni qarang, plastmassasidan o'zi bilinib turibdi mana. Mana bagajlarni ko'rsangiz, заводской germetikalar turibdi. Даже домкрат largacha yangi turibdi ekan. Счёт справка kitoblargacha turibdi ekan mana. Hamma yo'g'i joyida, mashinani hech qanaqa абсолютно расход i yo'q. Olasiz, просто minasiz. Подарка ga videoregistrator pulti bor ekan. Bergani вообще zo'r. Buni qarang. Подъёмник da turgan aka yudirib yuboribdi mana, islari ham turibdi mana. Islari ham turibdi. Aka yudirib yuboribdi. Bekor yudiribsiz, san aka, mayli yudirib ko'raylik dedi. Turpoq bo'lyapti mana. 2013-yil. Mana to'g'ri pati ham turibdi ekan mana. To'g'ri pati ham turibdi. Xo'p. 2013 yangi mashina, 17 ming yurgan. Краска si абсолютно toza, родной, hamma yo'g'i. Hech qanaqa aybi yo'q, g'ubori yo'q mashina. Narxi 11 ming dollar. Qiziqqanlar ekran telefon nomeri turibdi. Farg'ona shaharda mashinasi, любой ustalarga проверка ga ruxsat bor. Любой ustaga bor, подъёмник, motorist, любой joyga ko'rsatib olaverasizlar. Narxidan kelishadigan xonasi bor. Dehqonni o'zidan dadalari, qadrdonimiz dadasi ko'tarib qo'ygan. Endi mana tushirib turib qo'yildi, yuryapti mashina. Layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar.